Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda ming dardga davo makkajo'xorining foydali xususiyatlarini aytib o'tamiz. Xalq tabobatida makkajo'xori popugidan tayyorlangan qaynatma va damlamalar, shuningdek qovurilib, asalga aralashtirilgan sotalari qon ovishini tezlashtiradigan, o't, siydik haydaydigan va moddalar almashinuvini o'rniga keltiradigan vosita sifatida qadimdan ishlatilib kelingan. Bolgariya xalq tabobatida makkajo'xori popuklaridan tayyorlangan galen preparatlar buyrak kasalliklari, diabetlarda ishtahani pasaytirish uchun ozish maqsadida qo'llaniladi. 18. asrda yashab ijod etgan Hasrat o'zining Husayn tuhfasi asarida shunday yozadi: quruq sovuq erur makkajo'xori, qabziyat qiluvchi kuchi yuqori, juvori deb uni ba'zilar atar, sut ila yog'lardan islihi yetar, undan yesang agar iching to'xtaydi, ichak shilligini yana qo'ymaydi. Zamonaviy tabobatda makkajo'xori popuklaridan tayyorlangan damlama suyuq ekstraktdan jigar, o't pufagi va o't yo'llarining yallig'lanish kasalliklarida, o't haydaydigan, ichidan qon ketayotgan mahallarda qon to'xtatadigan va buyrak, qovuq toshlarida siydik haydaydigan vosita tariqasida foydalaniladi. Makkajo'xori moyi esa semirishning oldini olish va bunga davo qilish uchun qondagi xolesterinni kamaytiradigan vosita sifatida ishlatiladi. Makkajo'xoridan vitamin B12, glutaminat kislota olinadi. Bu kislotadan nevritlar, zo'rayib boradigan muskul distrofiyasi, psixozlar, quyonchiq, polimelitga davo qilish uchun foydalaniladi. Makkajo'xori popuklaridan qon ovishini tezlashtiradigan vitamin K3 olingan. Shu sababdan ulardan qon to'xtatuvchi dori sifatida foydalaniladi. So'nggi vaqtlarda makkajo'xori moyidan biologik kuchli gormonlarga o'xshagan fosfatlar, sitosterin moddalari borligi aniqlandi. Bu moddalar qonda xolesterin miqdorini kamaytiradi va aterosklerozning oldini oladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.